PUBG'da sehrli oyna bor desam ishonasizmi? Bu oyna yordamida ko'rinmas odamga aylanasiz. Assalomu alaykum hammaga, sizlar bilan har doimgidek Real PUBG. Men videoni boshlamasdan oldin bitta dona like bosib, kanalimizga obuna bosib qo'yinglar. Qani unda videoni boshladik. Bu oyna qayda turadi desanglar, o'rtaga kelsanglar, mana shu yerda oyna turadi. Xo'p, endi bizni shu oynani orqasiga o'tib olishimiz kerak. Shu holatda turib bitta sakrash knopkasini bossanglar chiqib oladi va o'tirish knopkasi bilan oynani orqasiga o'tib olamiz. Mana ko'rishinglar mumkin, уже mana bu odam meni ko'rmasdan hozir o'tib ketdi. Mana bu g'ilay qaydan otganimni bilmasdan turib chiqib hali ham qidiryapti va yana moldek o'lib ketdi. Bu oynani sehrli joyi qayda desanglar, agarda ko'zi ko'rmaydigan odam sizlarni yoningizga kelsa, mana bu holatda sizlarni ko'rmay turaveradi. Так что bemalol bularni издеваться qilib o'tirsanglar bo'ladi. Bir emas, ikkitasi hozir ko'rmasdan o'tib ketdi.